Voy, voy, nima sansan? O'zbekni kichigi bo'lguncha. Mana seni sevaman. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kiyimda uzilib tushmadim. Nimaga olcha? Монастырский изба. Va'da beruvdik-ku. Изба emas. Arini ini. Icham монастырский изба. Arini ini. Sizlar yozib qoldiringlar kommentariyada, bu arini inimi yoki qanaqadir изба mi? Man qarilik va daraxt holda ham o'zi qarilik bo'lib turibman. Qo'ymasman. Так. Shunaqa dilnosdan Napoleon qiladilar, yeysizlar-yu, ay, o'g'irlab yuborasizlar, ishoninglar-da. Qilib bering, o'rgatinglar desam, yo'q deyaptilar. 2 kun vaqt. Man bilim qizg'anayotganim yo'q. Man vaqtim yetmayapti. Xamirni oluza, paketda uzuza, xamirni ichiga soluza, undan keyin холодильник ka tiquza. Yarim soat tira bir soatga tinish kerak. Shart. Chala повар, bu yoqqa kel. Nima, chala bo'larkanmi? Chala. Qo'y, o'qimagansiz san. Siz o'qigansiz, deb. Man повар likka da'vogarligim yo'q. Hozir to'xtaylik, to'xtaylik. Ano, negativ yozadiganlar nobodasigacha qo'yaveraman, keyin safar bilasiz. Давай, turma. Tozala. Olcha yetmadi, tozala. O'zbekni kichigi bo'lguncha, mayli. Evet, başarız. O'xshadi. Mana seni sevaman. Bo'ldi. Aziz, hisob 100 bo'ldi. Endi mani kimdir qorasan deb ko'rsin. Mana topshirib. Kuydim. Farzand tarqatayotganda sen yo'q deng, boru. To'g'risini aytaylik, mana shuni olib, o'sha kremlarni bundoq qilib yegan boshqacha bo'lgan ko'ring. Marchilik. Vijdon azobi bilan eslasam bo'lmaydi. Hı? Ustiga shokolad chiqadi. Shokoladmi? Точно devona Malibzan ko'rsa yeyaveradi. Voy. Xullas, bu изба bo'ladimi, arini ini bo'ladimi, boshqani ini bo'ladimi, manga вообще farqi yo'q. Man dietadaligimdan manga вообще farqi yo'q. Qani. Нежный bismillah. Gapir. Nima? A, o'rtoqlar. Elinita bo'lmadik. Bo'ldi. Bo'lmadi. Bo'ldikmi? Syomka bo'lguncha. Xullas, подписка, like menga. Bunga shart emas. Sharmanda. Так. Подписка, like, ikkinchi safarni o'pishamiz. Tez yozinglar. Degan. Ko'ringlar, bo'lma. Aha. Osh bo'lsin. Olib pishsin. Pishsin, pishi bilan. То есть sous. Bor yo'q. Og'ir botdi, yomon botdi.